Hozir biz sizlar bilan mana bunday ajoyib kollaj tayyorlashni ko'rib chiqamiz. Double exposure deydimi? Ketdik. Buning uchun bizga demak, isodni fayllar, turist rasmi, qushlar va o'rmon rasmi kerak bo'ladi. Men hammasini bitta qilib turib ssilkada qoldiraman. O'zlaringiz skachat qilib turib, xuddi shu men qilgan ishlarni, operatsiyalarni qaytarib o'rganib olishlaringiz mumkin. Birinchi o'rinda turist rasmini, demak, Photoshopga olib o'tib oldim. Yangi oyna ochaman. 2000 ga 2000 piksel RGB color white create. Xo'sh. Unga olib o'tdim. Buni yopib boraveramiz, kerak emas. Hop, F. Kattalashtiraman. Mana primerni mana shunaqa endi. Hop, endi qizni o'zini ajratib olishim kerak. Uning uchun Magic Wand tooldan foydalanaman. Magic Wand tool tolerance degani 30 o'rtacha yetadi. Demak, oqqa bosyapman. Qo'lini orasi qolib ketdi. Unga shiftni bosib turib, demak, qo'shib olaman. Xuddi shuni biz menga qizni o'zi kerak. Shuning uchun demak, maskani alt bilan bosamiz. Alt bilan bosganimizda faqat qizni o'zi qoldi. Mana orqa tarafga agar biror nima chizadigan bo'lsak, qizni ajratib olganmiz. Tushundilaringiz? Demak, buni delete. Endi qizni o'zini ajratib oldik. O'rmonni rasmini olib o'taman. Okay. Va uni kattalashtiraman. Buni bo'ysundiraman pastdagi qizni layeriga. Ishkan o'y tarafini bosamiz, create clipping mask yoki bo'lmasam alt bilan orasiga olib borsalaring, mushkani ko'rasizlar, strelka paydo bo'lib qoldi. Shuni bir marta bossalaring, o'sha clipping mask bo'lib qoladi. Demak, yana ham kattalashtirdim. Bu yerda o'rmonni nimasi ko'rinsin-a? Hamma joyida. Primerni shunaqangi. Demak, rejimini o'zgartiramiz, normal emas. Overlay. Yo'q. Multiply. Multiply color burn. Hard light. Hard light. Hard light ekan. Demak, hard light deganimizda rasmda ustidagi ranglar, buni pastidagi sloydi nimasini ranglarini xullas kuchaytiryapti. O'zidagi ranglarni asosiga. Xo'p, keyingi qiladigan ishimiz pastni qop ketdi, uni qora bilan bo'yab qo'yaman. Yangi sloy hosil qilaman, buni ham bo'ysundiraman. Brush, bo'yag'ich va qora rang. Brush va bo'yab qo'yamiz. Mana bitta ham. Xo'p, keyingi qiladigan ishimiz qushlar. Qushlarni olib o'tiramiz. Kattalashtiryapman. Mayda chala chiqmay qolgan qushlar bor ekan, ularni o'chirib tashlaymiz. O'chirg'ich, eraser. Xo'p, bir marta bosamiz. Rasterizatsiya qilib yuboraymi deyapti, chunki bu smart obyekt. Okay, mayli, bizga shart emas smart obyekt bo'lishi. O'chirib tashlayman. Normal holatdan darken holatiga o'tkazib qo'yaman. Bunda o'sha sloydagi oq ranglar hammasi ko'rinmay qoladi. Demak, Ctrl T. Mayda jicha ketib qopti. Mayda xatolik ketib qopti. Demak, hech narsa qilmaydi. Demak, maskasiga o'tib turib, o'sha qizni maskasiga o'tib turib, mana shu yerda oq bilan oq bilan qora bo'yab qo'yamiz. Hammasi yaxshi bo'ladi. Hardni 100% qo'laman. Brushni oldim. Xo'p. Mana shunday. Ctrl 0. Mana shunday. Yana bir marta ko'paytiraman. Xo'p, davom etyapmiz. Endi keyingi qiladigan ishimiz, e'tibor bersalaring,
pastda qop qora bo'lib qoldi, o'shani sal chiroyliroq qilish uchun tepada, demak, ko'ryapsizlar, qora, qizil, yana o'sha sariq, qizil, qora i maytda yana qizil rangda beradigan bo'lsak, sal undan ham qizg'iroq bo'ladi. Xo'p, bu yerga yana bir marta bo'sh layer ochib olaman, buni ham bo'ysindiraman. Demak, click create clipping mask. Brush da olaman, tepadan bir arta qizg'iroq rangda olamiz. Sariqroq, qizg'iroq. Hop, kattalashtiryapman. Ops. Harfni ustunroq qo'yamiz ekan. Hop. Xuddi shuni move tool bilan, demak, tabaqa siljitib etib yursa bo'laveradi. Demak, create clipping mask bo'lganda bu qizni sloydan aqa-baqa hech qayerga chiqib ketmaydi. Agar buni bo'shatadigan bo'lsam, hamma joyga ko'rinaveradi. Unga bo'ysundirib qo'yadigan bo'lsak, faqat qiz qayerda nima bo'lgan bo'lsa, chegarasi qayerda bo'lgan bo'lsa, xuddi o'sha joylar ko'rinadi, xolos. Endi keyingi qiladigan ishimiz ozgina ranglarni o'zgartiramiz, rang qo'shamiz, ancha qizilroq bo'ladi bundan ham. Demak, levels degan adjustment layer tashlab olyapman. Adjustment layers of levels. Levelsdan RGB emas, blue'ni, faqat ko'kni o'zini aytdan beramiz. O ranglarni qarang. Ya, sariq chaqmasakina. No, menimcha o'zi yetarli bo'ldi. Foniga ham boshqa rang berib qo'yaylik. Demak, eng pastdan bitta solid color degan adjustment layer, ya'ni yordamchi layer tashlab olyapman. Xo'p. Bu primarno monitordagi yo'q. Sarg'ish. Oqdan farqli bo'lsa bo'ladi menimcha. Okay. Hammasini olyapman, sal o'ngroqqa surdim. Mana qop ketdi. Maskasiga o'taman. Brush. Ops, teskarisi qoraga. Mana shunday. Okay, tayyor. Demak, bugungi o'rganmoqchi bo'lgan darsimiz shu edi. Double exposure effect. Siz ham bemalol qilib ko'rishingiz mumkin. Men pastda ssilkada faylni adreslarini qoldiraman. Telegram kanalda ham adresini qoldiraman. Shu darsni qilib ko'rib, menga jo'natinglar. Keyingi darslarda o'sha YouTube'dagi darsda ko'rib qilganlar degan bir qanaqadir oz kichkinagina rolik chaqib ketamiz. Balki sizda ham rasmingiz YouTube'da chiqar. Hammaga omad, like bosinglar, obuna bo'linglar, podpiska bo'linglar, kolokolchikni bosinglar, yangi videolar chunki tinmaydi, bexabar qolib ketishlaringiz mumkin. Hammaga omad, keyingi darslarda ko'rishguncha.